Assalomu alaykum. Mana bugun hammamiz yana bir yangi yilni qarshilayapmiz. Hammada, hamma yoqda intikish hissi. Go'yo soat millari 12 ni urganda mo'jiza yuz beradigandek. Orzular bir varakayiga ushaladigandek. Dasturxonda ham mo'jiza kutishning ajralmas qismiga aylangan taomlar, ichimliklar. Saroylarda bo'ladimi, gaz va svetsiz qishloq hovlisidami? Ananaviy dasturxon atrofida qilinadigan niyat va orzular ham taomlar kabi ananaviy. Yangisidan orzular ijobatini kutish, tugayotgan yilni sarhisob qilish, uning yaxshi va yomon kunlari bilan xayrlashish. Bugun biz ham shu ananaga ko'ra o'tgan yil qilgan ishlarimizdan ayrimlari jurnalistik surishtiruvlarimiz sarhisobini qilamiz. Ketayotgan yilning surishtiruvlaridan to'lgan manzarasini ko'rsatamiz. Yil manzarasi aniqroq bo'lishi uchun 2023-yildan oldingi yillarni tarixga aylangan shaxslar, voqealarni ham yodga olamiz. Bilganingizdek, 2016-yilning 31-dekabridan O'zbekiston yangi bir ananaga asos soldi. Shu kuni mamlakat yap-yangi prezidentining yangi yil tabrigini diktorlar emas, uning o'zi o'qib eshitirdi. O'shandan beri ham 7 yil o'tdi. Betakror diyorimizga yangi 2017 yil kirib kelmoqda. Mirjoyevning yangi yil tabriklari ham bu 7 yilda mohiyatan o'zgardi. O'zbek tili davlat tili bo'lgan mamlakat prezidenti yangi yil tabrigini o'z tili qolib, katta og'asi Putin tilida boshlaydigan bo'ldi. Формируется неповторимый облик нового Узбекистана. O'zgarmagani bu tabriklar pafosi. U faqat kuchaygandan kuchaydi, va'dalar kattalashgandan kattalashdi. Ularning ayrimlarini yodga olaylik. Bir so'z bilan aytganda, o'tib borayotgan yildan rozi bo'lib, har qancha shukrona aytsak arziydi. Biz taraqqiyotimizning yangi davri, yangi bosqichiga qadam qo'ydik. Buning natijasini bugun har bir inson va oila, har bir jamoa o'z misolida ko'rmoqda. 2019-yil yangi O'zbekiston tarixida har tomonlama yorqin iz qoldirmoqda. Yangi O'zbekistonni barpo etish, milliy yuksalish poydevorini yaratishga qaratilgan ulkan ishlarimizni qat'iy davom ettiramiz. Shahar va qishloqlarimiz obod bo'lib, yangi O'zbekistonning betakror qiyofasi shakllanmoqda. Hech bir inson jamiyatimiz va davlatimiz mehri va e'tibordan chetda qolmaydi. Buning uchun bor kuch va imkoniyatlarimizni safarbar etamiz. Ko'rib eshitganingiz kabi Mirziyoyev yillardan beri o'z boshqaruvini Yangi O'zbekiston va 3-chi Renessans deb ataydi. Oddiy o'zbek o'z hayoti nafaqat yangi yil, balki Yangi O'zbekistonga o'tganini qachon va qanday bilishi yoki his qilishi kerak? Bu savolga javobni 1997 yil arafasida ozodlikka bergan intervyusida mustaqil O'zbekistonning yagona vitse-prezidenti Shukrullo Mirsaidov bergan edi. Jahon iqtisodchilarining ta'biri bilan aytganda, yangi yo'lni, yangi iqtisodiy siyosatni qurishda qat'iy o'zgarishlar 5 yildan keyin o'zining ijobiy natijalarini berishi va kelajakka bir yorug'lik ko'rsatishga imkon berish kerak. Xo'sh, Mirziyoyev islohotlari boshlanganidan 7 yil o'tib, 2024-yil bo'sag'asida mamlakat va uning aholisini qayerga olib keldi? Oddiy o'zbekistonlik bu islohotlar va'da qilgan yorug'likka chiqdimi? Loqal uni ko'ryaptimi? Bu savolga mikro javobni yangi yil dasturxoni atrofida kimlar va nimalar bor yo'qligi, uyingizdagi issiqlik yoki yorug'lik darajasi, cho'ntagingiz qurbiga qarab har biringiz bera olasiz aslida. Ozodlik esa 2023-yil davomida bu savolning makro javobini izladi. Yil davomida kundalik yangiliklar ortidagi harakatlar, bu harakatlarni boshqarayotgan kuchlar, ularning parda ortidagi yurishlari ozodlikning qator jurnalistik surishtiruvlariga asos bo'ldi.
Bu surishtiruvlar 2023 yil Shavkat Mirziyoyev hokimiyatining 7-chi yilida O'zbekiston 2-chi prezidenti uni hokimiyatga keltirgan yashirin kuchlar va bevosita birinchi oila mamlakat boyliklari va siyosiy hokimiyat ustidan o'z monopoliyasini o'rnatishga muvaffaq bo'lganini yuzaga chiqardi. Bugungi dasturda ozodlik jurnalistik surishtiruvlaridan o'rtaga chiqqan yil manzarasini yana bir bor yodingizga solaman. Пользуясь возможностью, выражаю искреннюю признательность президенту Российской Федерации, уважаемому Владимиру Владимировичу Путину. Запуск данного газотранспортного коридора имеет стратегическое значение. Во-первых, это является важным фактором энергетической безопасности нашей страны и всего региона, надежных и гарантированных поставок голубого топлива. Во-вторых, дополнительные объемы газа для бесперебойного снабжения углеродами с отрасли экономики и населения. Начать поставки российского газа. Газ подан. Bu kadrlar 2023 yilning 7-oktyabr kuni olingan. 7-oktyabr BMTning xalqaro jinoyat sudi tomonidan urush jinoyatlarida ayblanib qamoqqa olish haqida order berilgan Vladimir Putinning tug'ilgan kuni. Уважаемый Владимир Владимирович, пользуясь случаем, поздравляю вас с днём рождения. Rossiya gazini O'zbekistonga import qilishni boshlash marosimi ayni shu kuni o'tkazildi. O'tkazilganda ham katta tantana bilan. Ещё раз большое всем спасибо за вашу работу. 1 trillion kubometrdan kattaroq gaz ustida yashayotgan xalqning issiq sovug'i, iqtisodining hayot mamoti Putin Gazpromiga qaram qilingani bayram qilindi. Gap nima haqda borayotganini yaxshiroq tushunishingiz uchun yil boshida taqdim etilgan video surishtiruvimizga qaytamiz. Это он её разворовывает. Это он её растаскивает. Это он Россия энергетика vaziri va bosh vaziri o'rinbosari bo'lib ishlagan Boris Nemtsovning Putin Gazpromni o'z shaxsiy biznesi deb biladi degan mashhur iborasi bor. Putin uchun Gazprom nimani anglatishi haqida uni yaqindan bilgan boshqalar ham gapirgan. Это правда, что Путин однажды сказал в беседе с вами, что больше всего на свете хочет стать Березовским. Когда я устроил разговор на эту тему, он говорит, вдруг остановился и говорит, послушай, знаешь, чего больше всего на свете хочу? Я говорю, нет. Он говорит, я хочу быть Березовским. Потом так сделал паузу, говорит, дайте мне Газпром. Вот теперь мы видим, что Газпром все-таки он контролирует. O'zbekistonga gaz eksport qiluvchi davlatdan uni import qiluvchi qilganda ham Putin Rossiyasidan import qiluvchi davlatga aylantirish jarayoni bir kunda yuz bergani yo'q. Bugun biz xalqimizning ishontirib baland ovoz bilan yana bir marta baland ovoz bilan aytishimiz zarurki, buyuk ustozimizning siyosiy merosi, ya'ni u kishi belgilab bergan taraqqiyotimizning asosiy tamoyillari, ustuvor yo'nalishlar maqsad vazifalarini so'zsiz va to'liq amalga oshirish biz uchun ham qarz ham farzdir. Bu qasamga qaramay, Mirziyoyev o'z ustozi kursisiga o'tira solib, Karimov yuritgan energetik siyosatni amalda bekor qilishga kirishdi. Istiqbolimiz, iqbolimiz oldida bitta yana xavf bor. Bu Rossiyada paydo bo'layotgan har xil kuchlar, har xil harakatlar va namoyishlar. Ya'ni ulug' Rossiyani SSR chegarasida tiklamoqchi ekan. Har kuni Moskvaga chop borib, nima buyurasiz deb so'rab yuradiganlar, hozir ham shunaqalar ham bor, men bilaman. Ozodlikning Kreml changalidagi O'zbek gazi deb nomlangan jurnalistik surishtiruvi Mirziyoyev hukumatı O'zbekiston energetik zaxiralarini imperiyani qayta tiklash orzusidagi Putin Rossiyasiga berishni Karimov o'limidan sanoqli kun o'tib boshlaganini o'rtaga chiqardi. Миллеру Алексею Борисовичу, председателю управления компании Газпром. Putinning gaz va Gazpromni o'z geosiyosiy maqsadlari, xususan imperialistik rejasida qurol qilib ishlatishi yangi gap emas. Bu haqda kitoblar yozilgan, dissertatsiyalar yoqlangan. Nahotki O'zbekiston
energetik zaxiralarını Gazprom va uni boshqarayotgan chekistlarga topshirar ekan, O'zbekiston oliy rahbariyati bu xatarni tushunmagan. Tushungan bo'lsa, nega jarayonni to'xtatmadi, aksincha uni faqat kuchaytirdi. Nihoyat, surishtiruvimizning so'nggi savoliga ham yetib keldik. Yil 6-sentyabr kuni Samarqandda to'xtab o'tgan Vladimir Putin Karimovni dafn qilish bo'yicha tuzilgan hukumat komissiyasi rahbari bosh vazir Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashdi. Mirziyoyev va Putin nafaqat kameralar oldida, balki ular nigohidan panada ham gaplashdi. Bu suhbatlar nihoyasida Putin yangi o'zbek rahbariyatini qo'llab-quvvatlash uchun qo'lidan keladigan hamma ishni qilish va'dasini berdi. Мы со своей стороны сделаем всё, чтобы поддержать этот путь нашего взаимного развития, чтобы поддержать узбекский народ, узбекское руководство. Можете нас рассчитывать в полном объёме, как на самых надёжных друзей. Путин bilan Samarqanddagi xos suhbatdan bir kun o'tib, O'zbekiston parlamenti mamlakat konstitutsiyasida ko'zda tutilgani kabi senat raisini emas, konstitutsiyada ko'rsatilmagan bosh vazir Shavkat Mirziyoyevni muvaqqat prezident deb e'lon qildi. Yuqoridagilarni inobatga olib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifa va vakolatlarini O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga vaqtincha yuklash to'g'risidagi taklifimni qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Jurnalistik surishtiruv ko'rsatganidek, yashirin so'zlashuvlar, maxfiy qaror va kelishuvlar bilan avvaliga Karimov 27 yil davomida bermay kelgan gaz konlari Gazprom va uning bolalab ketgan offshore kompaniyalariga xatlab berildi. So'ngra O'zbekistondagi barcha gaz quduqlari kaliti Kremlning O'zbekistondagi emissari Baxtiyor Fozilov va unga ochilgan kompaniyalarga tutqazildi. Samarqanddan chiqib, ilk biznesini Chexiya va Rossiyada ochgan Fozilov qanday qilib G'arbning qudratli kompaniyalaridan birortasi kira olmagan O'zbekiston gaz va neftining de-facto egasiga aylandi? Bu qudratni u qayerdan oldi? Aniqrog'i, bu qudratni unga kimlar berdi? Savolning ichidan chiqib keladigan bu savollarga offshoredagi matryoshkalar ichiga bekingan real nomlarini qidirish orqali javob topamiz. Ana endi surishtiruvimizning bosh qahramonlari bilan tanishish payti keldi. Bu yashirin sheriklarning yashirin kelishuvlari nihoyasida gazidan ham, pulidan ham ayrilgan o'zbekning issiq sovug'i 2023-yilga kelib yana Putinga qoldi. Bilasizmi, bu yerda qandaydir siyosiy bir qandaydir bog'lash bu noto'g'ri deb o'ylayman, chunki bu tijoriy munosabatlar. O'zbekiston o'z gazini Rossiya kompaniyalari, xususan Putin oligarxlarining O'zbekistondagi emissari Baxtiyor Fozilov kompaniyalariga qanchadan berdi-yu, bugun Rossiya gazini ayni shu oligarxlar vositasida qanchadan sotib olmoqda? Siyosatni tijorat deb taqdim etishga urinib kelayotgan janob Mirza Mahmudov ozodlikning surishtiruv va undan so'ng yuborilgan savollariga sukunat bilan javob qilmoqda. Xolisona hech narsa bo'lmaydi bu dunyoda. Kim o'z xohishi bilan mana shunday koloniya nimasida, darajasida, saviyasida turgan xomashyoni tekinga sotib beradigan davlatni, respublikani kim o'z qo'li bilan topshiradi mustaqilligini? Kim? Bormi tarixda bunaqa narsa? Yo'q, bo'lmaydi. Ozodlikning 2023-yilgi jurnalistik surishtiruvlaridan hosil bo'lgan manzara bilan tanishishda davom etamiz. Energetika, energetik barqarorlik har qanday davlat iqtisodining motorini tashkil etadi. Zangiot tumani aholi ko'chada o'tin yoqib ishlayapti. 4-chi kun svet yo'q. Gazinga, svetinga. Qariyalarimiz shunaqa asramas, boshqa yo'l ham qolmadi bor-ku. Yozda ham,
AQShda ham muttasil holatga aylangan energetika tizimidagi uzilishlarining O'zbekiston iqtisodi va o'zbekistonliklar hayotiga yetkazayotgan moliyaviy, qolaversa ruhiy, psixologik oqibatlari aniqrog'i ziyoni hisoblangan emas. Energetik beqarorlikning bilvosita oqibatlaridan biri O'zbekistondan chiqib ketishni istovchilar sonining keskin oshganida ko'rinadi. Svetsiz, gazsiz yashash va ishlashdan toliqqan, muhimi bu xronik muammolar yaqin kelajakda yechilishidan umidini uzgan o'zbekistonliklarning tobora kattaroq qatlami xorijga chiqishni bu umidsizlikdagi so'nggi umid o'laroq ko'rmoqda. Oqibatda Rossiya tomoni keltirgan raqamlarga ko'ra 2023 yili O'zbekistondan urush qilayotgan Rossiyaga rasman chiqib ketganlar soni 12 baravarga oshgan. O'zbekistonning bu muhojirlar yuborayotgan pulga qaramligi yanada kuchaygan. 2023 yili Rossiyadagi o'zbekistonliklar uyiga 16 milliard dollarga yaqin pul yuborgan. Rossiya iqtisodining yomonlashgani, Ukraina urushiga yuborilish real xavfiga qaramay, aksar muhojir vataniga qaytishdan urush bo'layotgan hududlarga ketish va shunday xavfli hududda qolishni afzal bilmoqda. Birinchi navbatda O'zbekistonda aholi soni ko'payib boryapti. Yildan-yilga biz xabarimiz bor, hammamiz statistikani ko'rib boryapmiz. Ikkinchidan, O'zbekistonda mana shu aholiga yetarli ish o'rinlari ko'p emas. Va borlarni ham, uchinchi omil bu borlarda ham ish haqlari baland emas, ya'ni ish haqlari baland emas. Va to'rtinchisi, mana shu O'zbekistondagi hozirgi kunda muttasil ravishda yashashni xarajatlar oshib boryapti. Ya'ni yashashga har oy ketadigan xarajatlar oshib boryapti. Juda ham ko'p narsa qimmat. Hattoki ba'zi narxlar, masalan, uchun go'shtni oladigan bo'lsak, biz mana Moskvadan ko'chib kelganmiz. Hozirgi kunda Toshkentning go'shtning narxi Moskvadagi go'shtning narxi bilan deyarli bir xil. Vaholanki bu Moskva dunyoning eng qimmat shaharlaridan biri. Hatto O'zbekistonda viloyatlarda ham, tumanlarda ham mana shunaqangi ba'zi mahsulotlarning narxi qimmat va yashash qimmatlashib boryapti. Va bu narsa albatta O'zbekiston aholisini hammasi birgalikda bo'lib mana shu chetga chiqib ish topishga majburlayapti. Kimlardir qiziqish bilan ketib turgan bo'lishi mumkin, lekin asosiy qismi mana shu yetarli ish haqi beradigan, ya'ni har oy yetadigan, xarajatlarga yetadigan pul topsa bo'ladigan ish o'rinlarining yo'qligi. Hatto ba'zida vatandoshlarimiz o'zlarini o'sha ish o'rinlariga yarasha malakasini, bir kasbini yo'qligiga sabab bo'lyapti. O'zbekistonliklar nafaqat urushparast Rossiya, balki Qozog'iston, Janubiy Koreya, Turkiya, keyingi yillarda esa AQShga ketayotganlar ro'yxati tepasida qolmoqda. Chexiya ahvolimiz yordam beringlar, iltimos. Amerikaga eng xatarli yo'l Meksika orqali noqonuniy borish uchun moli va jonini tikkanlar soni ayniqsa 2023 yilga kelib keskin oshdi. Shu qadar oshdiki, Amerika hukumati bu oqimni to'xtatish uchun maxsus qoida qabul qilishga majbur bo'ldi. AQSh Meksika chegarasidan vizasiz o'tishga uringan o'zbekistonliklar Amerika ichkarisiga kiritilmasdan badarg'a qilinadigan. Ular oila a'zolari AQSh vizasi olish haqqidan butunlay mahrum etiladigan bo'ldi. Keyingi 3 yil ichida AQShga Meksika orqali noqonuniy kirishga uringanlardan 13 ming nafari qo'lga olindi. Ozodlik 2023 yil yozida AQSh Meksika chegarasidan tayyorlagan O'zbeklarning Amerikaga xatarli yo'li nomli surishtiruv bu oqim xaritasini chizib berdi. Italiyada Madrid aeroportidan zo'r. Qarshilar hamma. O'zbekistondan Amerikaga ketayotgan o'zbeklar. AQShga vizasiz yo'l olgan muhojirlarning taxminiy yo'nalishi quyidagicha. Toshkent, Bishkek, Dushanbe yoki Olmaotadan boshlanadigan sayohatlarning birinchi manzili Istanbul. Istanbuldan Yevropa shaharlari asosan Ispaniyaning Madridiga uchiladi. Keyingi manzillar Bogota, Panama, Nikaragua poytaxti Managua shahri. Shu yergacha samolyotda uchib kelinadi, keyin piyoda va mashinalarda yuriladi. Nikaraguadan Gondurasga, Gondurasdan Gvatemalaga, Gvatemaladan Meksikaga kiriladi. Omad kelsa, u yog'i Amerika. Короче, вот так нас пихают сюда.
Most shatay. Papa, o'shanda qo'ydi. Ha? Men kemas taqida. Biz yo'l qarashimiz kerak. Qarachi. Kering. Guatemala Meksika chegarasidan o'tib oldik. O'sha yerdan tushib. Yoqda granch bor ekan. Shundan o'tib ketdi. Nikaraguadan keyingi yo'l yashirincha va aylanma yo'llar orqali noqonuniy bosib o'tiladi. Yo'lda talonchilar yoki qaroqchilar chiqmasa, bir hafta 10 kunda AQSh chegarasiga yetib borish mumkin. Adashmasam, O'zbekistondagi erkak, 10-tadagi ayol, taxminan 40-tadagi odam bor O'zbekistonda. Ammo mana shu qiynalib, sarson bo'lib Amerikaga ketyapti. Hukumat yangi O'zbekiston, adolatli O'zbekiston deb bong urayotgan bir paytda O'zbekning 10 minglagan yoshu qarisini uqubat, xo'rlik, hatto o'lim kutayotgan bu yo'lga chiqishga undayotgan omillar ham bu surishtiruvda yanada oydinlashdi. O'zimiz bolalarimning kelajagi uchun chiqdim. Bolalar sog'inchi, ota-onani sog'inchi. Reynosada uchratganimiz Samarqandlik Ulug'bek hozircha qaysi yo'ldan o'tishni hal qilganicha yo'q. U oliy ma'lumotli iqtisodchi. Oliygohni bitirgach bir necha yil davlat idoralarida hisobchi bo'lib ishlagan. Uning aytishicha uylangach oylik maoshi ro'zg'or tebratishga yetmagani sabab Amerikaga borib pul ishlash maqsadida yo'lga chiqqan. Uylanganimga 5 oy bo'ldi. Endi turibsiz shu yerda, cho'ntakda pul bormi, bir kishim bormi? Qolmam. Sheriklarimiz bor. Bittasidan $400 qarz bo'lib ketdim. Yeb-ichganlarini hisoblagan yo'q hali. Bilmayman qancha chiqadi deydilar. Ular ham $300 bo'lar. Qaytib ketaman degan reja bo'lmadi ular xayol. Qayerga qaytasiz? O'zbekistonga. Yo'qda ishlama yo'qda. Buxgalterda yaxshi bo'ladi deyshadi yo'q pula. Buxgalterdagi yaxshi qachonki o'g'irlik qilib, anaqa qilsangiz yaxshida. O'y bor, masalan, taksi pullariga yetmasin dedi. Taksi kistimdan xarajatga borib kelaydi. O'sha pullar qoplamasin, abetimni qoplamasin. Faqat bolalarimni kelajagiga qo'yishim, uy joyi olsam, masalan, o'qitkim keladi, mahallada yordam bermaydi, chiqqanman deydi ichmatdi. Yaxshi joylarda o'qitkim keladi bolalarim. Kimga yalinaman? O'zbekistonda qiyin. İki toifa var O'zbekistondan qochadiganlar. Bittasi iqtisodiy, bu yerga keladiganlar. Faqat iqtisod pul uchun. Endi 90% iqtisod. Qolgani haqiqiy siyosiy, diniy. Ba'zi yaxshi pul topadigan tadbirkorlar ham O'zbekistonda o'zining kelajagini ko'rmasdan, O'zbekistondagi mana shu monopoliya bilan bog'liq ba'zi sohalarni egallab olinganligi, tekshiruvlar, ya'ni tadbirkorlik bilan bog'liq muammolarni hisobga olib boshqa davlatlarga doimiy yashashga, ya'ni mehnat qilishga emas, doimiy yashash ko'chib o'tishga haligi rejalari yo'q emas. Ya'ni O'zbekistonda kelajagini ko'rmayapman degan insonlar ham bor, tadbirkorlarning ichida. Mana shunga oid narsalar ham bor, hukumat shunga e'tibor bersa ham bo'lardi. Ya'ni aytmoqchimanki, mana shu monopoliya bilan bog'liq, korrupsiya bilan bog'liq, tadbirkorlikni rivojlanishiga bo'lgan to'siqlar bilan bog'liq muammolar olib tashlanmasa ekan, o'zimizning vatandoshlarimiz shunaqa chetga borib ishlashga yoki mana shunaqa tadbirkorlik bilan shug'ullanishga yoki umuman doimiy yashash ko'chib ketishga ham harakat qilib yurganlari ko'payib boraveradi. Ozodlikning 2023-yilgi jurnalistik surishtiruvlaridan to'lgan manzara bilan tanishishda davom etamiz. Biz jamiyatimizning ijtimoiy tabaqalanish darajasini pasaytirish, mamlakatimizda o'ta boylar ham o'ta kambag'allar ham bo'lmasligi bo'yicha Islom Abdug'aniyevich tomonidan belgilab berilgan siyosatni qat'iy davom ettiramiz. Shavkat Mirziyoyev bu gapni 2016-yil 8-sentabrida Oliy Majlis mamlakat konstitutsiyasini chetga surib, bosh vazirni vaqtincha prezident etib tayinlagan kuni aytgandi. Oradan 7 yil o'tdi. 2023-yilga kelib O'zbekistondagi ijtimoiy tabaqalanishning qay suratda ketayotgani hech kimga sir bo'lmay qoldi. Hozirgina ko'rgan, eshitganingiz kabi millionlab o'zbekistonlik
qorin g'amida, urush bo'layotgan Ukraina, urushga askar qilib yuborilish xavfi real Rossiyada, xavf xatarga to'la Amerika orzusida sarson, sargardon. Boshqa tomonda esa o'zini Dubai shayxlariga qiyoslab, ular hayot tarzidan ulg'i oladigan kichik bir tabaqa tobora sayqallashib bormoqda. Faqat arab shahzoda va malikalaridan farqli, bu tabaqa mansublarining ko'pi davlat byudjetidan oylik olib, davlat va xalqqa hisob berishi lozim bo'lgan amaldorlardir. Bu amaldorlarning davlat va qudrati qonunlar belgilagan hadlardan oshib toshib ketganlari esa bevosita Shavkat Mirziyoyev oilasi vakillaridir. Xususan 2023 yilga kelib Shavkat Mirziyoyevning kenja kuyovi, prezident Davlat xavfsizligi xizmati raisining o'rinbosari Otabek Umarovning jamoatchilikka ko'z-ko'z qilayotgan hayot tarzi bilan davlat xizmatchisiga to'lanadigan oylik maoshi o'rtasidagi nihoyatda ulkan jarlik jamoatchilikka yanada oshkor bo'ldi. Hammamizga nasib qilsin. Aniqrog'i, Umarov bu jarlikni berkitishdan tap tortmay qo'ydi. Ozodlikning Mirziyoyev kuyovlar va yashirin investor nomli surishtiruvi Otabek Umarovning yashirin biznes imperiyasining bir qismiga oydinlik kiritdi. Qolaversa, Mirziyoyevning aksari davlat xizmatida bo'lgan jiyanlarining oddiy davlat xizmatchisi juda ham ko'rmaydigan boylik manbasini ochiqladi. Abduqodirning O'zbekistonda 2017 yildan keyin bu qadar tezlikda milliard dollarlik biznes imperiyasi qurishi siri nimaligini bilasizmi? Uning o'zbek biznesidagi rasmiy va yashirin sheriklarida. Ular ro'yxati uzun. Ammo bugun sizni Abduqodir Habibullaning oddiy emas, qo'li to'rt tarafga, xususan Shavkat Mirziyoyevning o'ziga yetadigan qudratli sheriklari bilan tanishtiramiz. Ular esa Shavkat Mirziyoyev oilasining bir emas, bir nechta a'zosidir. Gapni birinchi oilaning qudrati, rutba va vakolatidan o'zib ketgan bevosita a'zosidan boshlaymiz. Bu Shavkat Mirziyoyevning kenja kuyovi, prezident Davlat xavfsizlik xizmati raisining o'rinbosari Otabek Umarov. Tesnoye vzayomodeystvie i sotrudnichestvo. U nas mnogo obshchikh zadach. Surishtiruvimiz davomida ozodlik gaplashgan savdo, transport, logistika, qurilish sohasidagi tadbirkorlar, huquqshunos, joriy va sobiq hukumat rasmiylariga ko'ra, Abduqodirning O'zbekistonda qudratli investorga aylanish jarayonida aynan Umarovning roli hal qiluvchidir. Otabek Umarov nomi O'zbekistondagi korporativ hujjatlarda yo'q. Uning nomini Abduqodir kompaniyalaridagi rasmiy sheriklar ro'yxatida ham ko'rmaysiz. Chunki Umarov ushbu surishtiruv davomida gapirgan manbalarga ko'ra, o'ziga oid biznesni boshqalar, xususan ukasi Oybek Umarov qolaversa, Qo'qonlik yaqin og'aynlari nomiga rasmiylashtiradi. Buni Ozodlikning Farg'onalik kuyovlar deb nomlangan avvalgi surishtiruvimizda ham qisman ochiqlagan edik. Yangi surishtiruvimiz davomida to'plangan korporativ hujjatlar Abduqodir Habibulla va Otabek Umarov biznes tarmoqlari o'rtasidagi aloqadorlikni ko'rsatishga imkon beradi. Ko'mak va yordam uchun muhtaram yurtboshimiz Shavkat Nuramonovich Mirziyoyevga sizlar va biz hammamiz nomimizdan minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Konstitutsiya va qonunlarga ko'ra ochiq demokratik saylovlarda saylanishi saylanganidan so'ng ana shu konstitutsiya va qonunlarga itoat qilishi shart bo'lgan prezident oilasi vakillarining o'zi konstitutsiya va qonundan ustun bo'lishni istasa nima qilinadi? Hamma bilish kerak. Biz konstitutsiyani o'zgartiramiz. Men tayyorgarlik qilyapman. Bu gapni Shavkat Mirziyoyev 2017 yil 22 dekabr kuni aytgan edi. Uzoq o'ylangan va uzoq tayyorlangan bu o'zgarish nihoyat 2023 yili amalga oshdi. Prezidentni lavozimiga o'zimizni odamimizni, o'zimizni qabila vakilini yo mahalliychilik deymiz.
bir viloyat o'zini odamini, bir viloyat o'zini odamini. Unaqa narsalarni hali berib zarda bunaqa qoldiqlar bor, xayolda bor. Nima uchun prezident bo'lib ana oblastdan, nima uchun vazir bosh vazir bo'lib ana u oblastdan kelib o'tiribdi? Bular nima uchun bu yerda o'tiribdi? Nima uchun bizlardan vakillar yo'q degan gaplar ham men o'ylaymanki bugun zamonni tushunmaydigan o'rta asrda davrida xayoli yurgan odamlar ham bor. Guvoh bo'lganingiz kabi 30-aprel kuni O'zbekiston asosiy qonusiga yana daxl qilindi. Mirziyoyevning 2016 yil dekabrdan 2023 yil apreliga qadar o'tirgan 7 yillik prezidentlik muddati uning 2 marta prezidentlikka saylanish huquqidan foydalanib bo'lgani bekor qilindi. Prezidentlik muddati yana bir bor 5 yildan 7 yilga uzaytirildi. Mirziyoyevning yana kamida 2 marta 14 yil yoki umrbod hokimiyatda qolishga zamin hozirlandi. Seniki, meniki, bizniki degan hayqiriqlar hovuri bosilmay turib, temir qizig'ida Mirziyoyevni yangi 7 yillikka saylash tadbiri ham o'tkazib olindi. Ozodlik 2023 yil 8-iyul kuni ana shu saylov deb atalgan tadbir arafasida Mirziyoyev hokimiyati soyasida boyligi oshib-toshib ketganlar faqat erkak yo'q va jiyanlar bilangina cheklanmasligini ko'rsatuvchi yana bir surishtiruvni e'lon qildi. Bu surishtiruv birinchi oila a'zolari, ular quda andalarining siyosiy hokimiyat vositasida 7 yil ichida mamlakatning panadagi katta boylariga aylanishi istisno emas, balki Mirziyoyev yuritayotgan davlat siyosatining muhim qismi ekanini ochiqladi. Mana bu piramida esa O'zbekistonni mohiyatan Mirziyoyevlar amirligiga aylantirish, davlat boshqaruvining eng muhim ustunlarini oila qo'lida markazlashtirish, mamlakat boyliklarini ham oila orasida taqsimlash jarayoni ancha yo'lga kelib bo'lganini ochiqladi. Bugungi suhbatimiz davomida o'nlagan shaxs, o'nlagan kompaniya nomlarini eshitdingiz. Eshitganlaringizning bari Mirziyoyevning yaqin qarindosh urug'lari. Ularning deyarli hammasi amal va rutbasini ochiq va yashirin boyligini Mirziyoyev 2016 yil sentyabrida prezidentlikka kelganidan so'ng qo'lga kiritgan. Aksar jiyan va qudalarining mansab va unvonlar bilan taqdirlanishi, ular biznesining maxsus himoyaga olinishi tepasida shaxsan Mirziyoyevning o'zi turibdi. Mana bugun ko'rgan va eshitganlaringizdan ayrim kattakonlari. General-mayor Botir Rajabovich Tursunov, DXX raisining birinchi o'rinbosari, katta qudasi. Podpolkovnik Otabek Muhammadaliyevich Umarov, DXX raisi o'rinbosari, prezident xavfsizlik xizmati rahbarining birinchi o'rinbosari, kichik kuyov. Polkovnik Muxtor Asrorovich Mirziyoyev, Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i amakisining katta o'g'li. Bojxona xizmati general-mayori Akmalxo'ja Yusupovich Mavlonov, bojxona qo'mitasi raisi singlisi Matluba Mirziyoyevaning qudasi. Adliya maslahatchisi Alisher Hasanovich Imomnazarov, bosh prokuratura organlari tergov tarmoqlari faoliyati ustidan nazorat boshqarmasi rahbari singlisi Matluba Mirziyoyevaning kuyovi. Polkovnik Ulug'bek Botirovich Tursunov, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari, kuyovi Oybek Tursunovning akasi. Qo'chqorov Jamshid Anvarovich, O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining moliya va iqtisod sohasini nazorat qiluvchi o'rinbosari, opasi Inobat Mirziyoyevaning qudasi. Abrol Jabborovich Vahobov, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Agrosanoat majmui ustidan nazorat qilish inspeksiyasi boshlig'i, ukasi Xondamir Mirziyoyevning qudasi. Davron Abdujalolovich Vahobov, O'zbekiston Respublikasi Savdo-sanoat palatasi raisi, qudasi va hamkori Abrol Vahobovning jiyani. Javlon Abdujalolovich Vahobov, O'zbekiston Respublikasining AQSh
Kanada va Braziliyadagi favqulodda va muxtor elchisi. 2017-yildan 2023-yil bahorgacha qudasi Abrol Vahobovning yana bir jiyani. Bahrom Turayevich Norqobilov O'zbekiston Respublikasi Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisi, amakivachchasi Ahror Mirziyoyevning qudasi. Negina Xayrullayevna Rahimova İctimai Fikir Respublika Cemaatçilik Fikrini O'rganish Markazi direktori Ziroat Hoshimova Mirziyoyevaning jiyan kelini. Sardor Uktamovich Mahmudjonov Ustrak and Bus Motors qo'shma korxonasi direktori O'z avtosanoat rahbari o'rinbosari opasi Inobat Mirziyoyevaning qudasi. Murodxon Karimovich Jurayev Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputati ukasi Xondamir Mirziyoyevning qudasi. Abror Ahrorovich Mirziyoyev davlatga qarashli Asaka Bank tashqi iqtisodiy faoliyat departamenti rahbari amakivachchasining o'g'li. Bahrom Ahrorovich Mirziyoyev prezident davlat xavfsizlik xizmati kapitani Jizzaxdagi avtomobil zavodining egasi amakivachchasining o'g'li. Ahad Razzoqov Anvarovich davlat aktivlarini boshqarish agentligining Toshkent shahar boshqarmasi boshlig'i opasi Inobat Mirziyoyevaning qudasi. Va nihoyat ikki qiz Saida Shavkatovna Mirziyoyeva prezident administratsiyasi ijro etuvchi apparatning kommunikatsiyalar va axborot siyosati bo'yicha sho'ba mudiri to'ng'ich qizi. Shahnoza Shavkatovna Mirziyoyeva prezident huzuridagi ijtimoiy himoya milliy agentligi direktorining birinchi o'rinbosari ikkinchi qizi. Yil oxiriga kelib 6,5 million marta ko'rilgan bu jurnalistik surishtiruv Mirziyoyevning Yangi O'zbekistoni huquqiy demokratik davlat emas, balki qudrat va boyliklar yagona xonadon mansublari qo'liga jamlangan amirlik ko'rinishidagi davlat ekanini fosh qildi. Ayni paytda Mirziyoyevning nega siyosiy hokimiyatdan ketish ehtimolidan qo'rqish sabablaridan ayrimlarini ochiqladi. O'zbekistonda mana shunday manfaatlar to'qnashuviga ega bo'lgan tizimda hokimiyatni yo'qotish bu kapitalni yo'qotishni anglatadi. Kapitalni yo'qotish esa hokimiyatni yo'qotishni anglatadi. Ya'ni ikkalasi bitta maqsad uchun xizmat qiladi. U bitta aravani ikkita g'ildiragi sifatida qarashimiz kerak. Birinchi galda haqiqiy meritokratiyaga ega bo'lgan, haqiqiy raqobatga ega bo'lgan iqtisodiy tizim yuzaga kelish nafaqat Mirziyoyev yoki uni oila a'zolari, balki o'sha Mirziyoyevga aloqador bo'lgan biznes guruhlari, turli tuman oila vakillarini yoki ularga bog'liq bo'lgan ziyolilarga ularning manfaatlariga javob bermaydi. Mirziyoyev klasteriga aylanayotgan O'zbekiston sarlavhali ozodlik surishtiruvi Mirziyoyev yangi konstitutsiyadan so'ng yap yangi prezident etib 3 marta saylanish arafasida e'lon qilingan edi. Siyosiy hokimiyatini yana kamida 7 yilga muhrlab olishi bilan Mirziyoyev o'z oilasiga davlat amallarini tortiq qilishni yanada kuchaytirdi. Tanali qasam yot qilaman. Susan katta qizi Saida Mirziyoyevani o'ziga yordamchi qilib tayinladi. Shu tarzda Parij va Venetsiyada shou o'tkazish bilan ko'ngil xushlik qilib yurgan to'ng'ich qiz bir kechada rasman davlat boshqaruvidagi ikkinchi shaxsga aylandi. Bugun siyosiy iroda, imkoniyat va sharoit bor. Agar biz bu imkoniyatni qo'ldan boy bersak, umumiy g'oyalar atrofida birlashmasak, oddiy qilib aytganda bir kuch bir musht bo'lib harakat qilmasak kelajak bizni kechirmaydi. Ayni paytda bu surishtiruvdan keyingi 4 oy ichida nafaqat Saida Mirziyoyeva, balki uning qaynakasi Ulug'bek Tursunovning ham martabasi oshdi. U Toshkent shahar ichki ishlar boshlig'i birinchi o'rinbosarligidan ichki ishlar vazirligining tashqi kuzatuv, ya'ni josuslik bilan shug'ullanuvchi 7-chi boshqarmasi rahbariga aylandi. Xudo tomon josuslar rahbariga aylana solib, kelinning oilasi, xususan uning prezident otasini tanqid qiluvchilar qo'liga kishan
kiydirilish ham kuchaydi. Tanqidchi blogerlar panjara ortiga tashlandi. Xo'llik vakolatlarga ega bo'lgan prezidentlik tizimi bu birinchi galda kattagina biznes proyekt. Ularning birinchi galdagi maqsadi bunday proyektni oila a'zolariga berish yoki voris sifatida qoldirish. Ular yaqin kelajakda masalan ularning farzandlari bizga o'zbek jamiyatiga vatanparvarlik ruhini singdirish yoki biznesda o'ziga ishonch bo'lgan holda muvaffaqiyat qozonish haqida leksiyalarni уже boshlashgan va ular davlat organlarini davlat obyektlarini vorisiy mulk sifatida qabul qilishyapti. Bularning hammasi islohot, xalqni rozi qilish, korrupsiyaga qarshi kurash, qonun ustuvorligi yoki yangi konstitutsiyaga nisbat berilgan meniki, seniki, bizniki degan shovqin va ommaviy tomoshalar fonida amalga oshirildi. Bir yelkada iymon, bir yelkada shayton. Iymonli bo'lib 6 oy ichida edi. Lekin uni yo'ldan shayton uzadi, buzadi. Nima qilsangiz, u balo korrupsiya hidi boshqa. Unda muftola bo'lmaydi hamma. Unga bas kelolmaydi hamma. Millatni sevgan odam bas keladi. Azizlar, yil davomida biz bilan qolganingiz uchun, videolarimizni kuzatib borganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz va rahmat aytamiz. Siz bo'lmasangiz, surishtiruvlarimiz ham bo'lmas edi. Azizlar, yangi yilingiz bilan tabriklaymiz. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Yangi yilda, yangi surishtiruvlarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.